Ushbu diskleymerni hech kim o'qimaydi, hatto tushunmaydi ham. Lekin biz talabga rioya qilgan holda ushbu video faqat ko'ngilochar maqsadlarga mo'ljallanib, biron kimni xafa qilish maqsadimiz yo'q. Ushbu videodagi barcha voqealar o'ylab topilgan. Real voqealarga o'xshashlik tasodifiydir. Muallif tomonidan bildirilgan barcha fikrlar inson qadr-qimmatini kamsitishga qaratilmagan. Ha aytgancha, oilaviy ko'rish tavsiya etilmaydi. گوش بکن این سخن گلرخ جانان من ناز ببینم تو را ای ماهی تابان من جان جهان بخشیدم سروی خرامان من دختر تاجی رانای خاندان من یک نظر کردی و بردی دلی جان من Ye, بکن این سخن گلرخ جانان من. Bugun radio zanglari ekran ovozni olis manzillarga yetkazadi. Darvozani bekor qarzga qo'ydirdik-da, hamma tepasi kelib, ha? Ye, joyga yur, sekinroq. Mahalladan tikish mashinka beradi edi. O'shami yo'q bu? Padar kalik bo'lib o'tiruvdik-da o'zi. Yo'q. Yo'q, voy. Uylar, uylar, uylar. Uylar, uylar, uylar. Vay uylar. Oy. Yashang, yashang. Gap yo'q. Yashang. Ay, uylar, uylar. Bo'l, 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 sen tur, tur, tur. Sizni sovuqqa o'ynatganni xudo ursin, aloy. Tushing, tushing, uyga kiring. Tez mana uyga kirib o'ynasangiz, nima qilasiz bu yerga? Kim olib keldi sizni bu yerga? O'ldiraman. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Qani, marhamat, koshonamizga xush kelibsiz. Endi uyga nima taklif qildi deb xafa bo'lmaysiz. Bu hamsiyalarni nazari tuyani o'ldiradi. Siz tuya emas, ot kuchsiz, ot o'lmasin. Tuya o'lsa o'lar. Qani, keling qani, ha, bir choy qo'yay, issiqqinaga. Nima qilasiz sovuqda bu yerda ko'chaga o'ynab? Mana tayyor uy. O'ynamaysizmi xohlagansiz, qani? Sharmandani ko'rish bepul. Kameraga olyapsanmi? Mana qara, to'ldiradi, sochib hammaga ko'z ko'z qilyapti. Mikrofon menga beringda. Undan ko'ra mana jiyanini davolasa bo'ladi-ku, komandir tog'a. Nima ahvol bu? Reklamami bu? Yozyapman, yozyapman. Komandirjon, siz yozmang, men yozaman, siz qamatsangiz bo'ldi. Xo'p, sizlarga ikkita uchta savollarimiz bor. Bu voqeani o'zlari sodir qildingizmi yoki o'zi sodir bo'ldimi? Bizada shunaqa voqea sodir qilayotgan odamga o'xshatyapsizmi? Bizada bir kopeyka pulimiz yo'q unaqa arabcha qizlarni olib kelib kuniga o'ynatishga. Mana sossiq dollarlarni hamsoyalarga reklama qildirsa bo'ldi. Sizlarga qanaqadir tan jarohat yetkazdimi? Tan jarohat deysizmi? Mana go'dakkinani ahvolini qarang. Urib, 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 urib shalqib qo'ydim buni. Ko'rib chiqamiz, ko'rib chiqamiz. Siz ichkaridagini ko'rib chiqing, sharmandani. Marhamat, kiringizda. Keyin. Marhamat. Добро пожаловать. Tovar, buni kelishmovdik-ku. Menga qara, Sashka, rol o'ynab bersang bo'ladi-ku, mana og'zingdan so'laklar oqib ketsin. Shunaqa gazimizni bera, o'zing javob bersan, hamma narsa sen deb aytaman man. Men tog'angni sharmanda qilaman. Tushundingmi? Hay, ko'ramiz, hamma narsani men aytaman man. Boboy safara, xolay maysarara, rasida. O'zingizni uyingizda xuddi chimildiqda o'tirgan o'tiravering. Qani? O'ylanman, o'ylanman. Sog'lik shuni. Ha? Gap yo'q. Zo'r, odamlar xursand qilish yaxshi-da. Rahmat. Sog'lom ketgandirsiz. Ay, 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 billahi, billahi, kerak o'tirayman. Siz ekan shu yerda. Endi qishlog'imiz shunday. Qani, dasturxonga qarang. Iya, bu maska, maskani yechib qo'ying singlim, karantin tugagan. Bizga kasal yo'q ekan. Qani, o'zim yechaman. Hurmatli yurtdoshlar, mana bugun mahallamizda huquqbuzarlik sodir etildi. Buni yoritish maqsadida Pirmatov Ergash tog'a xonadonlariga tashrif buyurdik. Ko'rib turibsizki, mahalla noziri, guvohlarimiz bor. Hozir shu haqda. Assalomu alaykum, avvalambor. Xush kelibsizlar. Siz yoqingdan. Xush kelibsizlar. Ergash tog'a, bizning qishlog'imizda faqat tinchlik bo'lishi kerak. Tinchlik, tinchlik, rahmat, rahmat komandir, tinchlik, hammasi zakonni. Mehmon kelgan, choy qo'yib o'tiribmiz gaplashib. Xush kelibsizlar. Pirmatov Ergash sizmi? Xuddi shunday. Mahallamizda zapal oyi bo'lmoqda. Nima oyi? Zapal oyi. Hop, ha, bu yerda kim zapal qildi komandir? Qolganini mahkamada gaplashamiz. Mayli. Ergash, senga nima kerak shu mahallani obro'yini to'kish? Shunaqa ishlar yarashadi. Ha, rais, oshqozoningiz bormi? Ovqat yegiz keladimi? Keling shuni mahalla gaplashaylik, mehmon oldida talashmaylik, keling. Qani, shu yerdan shunday qilib, obodoska qilib olib chiqmaylik. Aka, Vazifamiz. Aniq bilib o'tiribman podstavaligini. Olma dedim man senga. Olma videoga deb aytaman hozir. Indiski shapalovda yeysan, yaxshi bo'ladi. Odamlar, odamlar, mana sharmandani videoga olinglar. Menga qarang, Irgash tog'a, shuncha yil biza qiynaldik. Biza azob uqubat chiqdi. Endi siz qiynalasiz. Oqtinga, oqtinga. Ey, ey, to'xtanglar bir minut. A a a a, olma, olma deyman, yalli, yalli. Ey, qo'li sog'lik qiling. A a a, oqting. Ajibki qiymati hech bir kafanlik bo'lmagan yerda kim o'zarga mol ustida rag'obat bor, hazorat yo'q. Ha, ha, tamomiy ne'mati dunyo suzib yurgan bulut go'yo surati tizdir, ichi bo'sh, shu surat bor, kafolat yo'q. Ey hazrati bani odam, ko'zni och tez bu g'aflatdan, ibodatdan talab qilsanki lazzat bor, shafoat yo'q. Menga qara, Hatiko, tag'a furush, tez tez kel, tog'ajoning ketdi, endi sen bilan xayrlashmay bo'pti demak. Конечно ketadi, qaytib kelmaydi. Sen pastava qilganing uchun. Ha, prank degding, xilapushiya qilib, oxirida kechiradi degding. Syurpriz bo'ladi. Tikkala sotib yubording. Menga qara, Sayfijon, sen uchun prank bo'lishi mumkin, lekin hammasi realniy edi. Qo'limdan kelgancha ko'tlik da'da qildim. Rejissyor Gadayjon, assistent Sayfi Haram. Tuvar, sudda hamma narsani точка ma точка aytib beraman seni pastava qilganlaring. Menga qara, Sayfijon, sudda tilingdan не дай бог bir ikki og'iz dishni slova chiqsa, tag'angni orqasidan seni ham qurtaman. Qara, tag'ajoning qanaqa statela bilan ketadi. Uyda fohishaxona tashkil qilganlikda ayblanadi. Jiyanlarini jamoat joyida tan jarohat yetkazganlikda ayblanib, 3 yildan 5 yilgacha, yana ham bilmadim, 15 yil berish mumkin. Poxu 15 yil bersa ham. Ey, Tuvar, tuhmat qilyapsan, bo'lmagan-ku narsalarni. Sen tashkil qiling-ku narsalarni. Kerak bo'lsa, bundan ham kattalarini tashkil qilaman. Yotib uxla, ertaga ehson yig'amiz, tushundingmi? Yo, bonavrot. Men bir o'chirib kelay. To'yib to'yib yig'laydigan kun, jigarimni o'yib yig'laydigan kun, toshlarga bosh qo'yib yig'laydigan kun, toshlarga bosh qo'yib yig'laydigan kun, ko'zlar o't suyganimdan ayrildim, ko'zlar o't. Valentin. O'rningni. Menga qara, Sayfi, qishloqdagilar o'ngacha yotmaydi, g'aflat bosib. Tur, bir ikkita syomkalar bor. Qanaqa syomka? Yordam so'raymiz xalqdan. Tur o'rningdan tez-tez. Kimniki? Uni qara, nachinoshkalariga. Ey, o'l irg'achi. O, tag'ashunos Robert Levandovski Fulkrug bashara. Mana bu yerda turib bunday qildi bitta do'stim. O, model, modelsan. Mana Ertalabda qanaqa syomka, nimani yana boshlayapsan? Mana shu kayfiyatimni buzasan-da, yaxshi edi kayfiyatim. Mana unda kiyvoda, mana unga o'tirib ber, shunday chiroyligini o'tirib ber. O'tir, kel, kel. Sen jimgina o'tirasan, men so'ylayman, do'stim. O'tir. Bundan ko'ra yur tog'am, problemalarni решать qilaylik. Ana shu problemani hal qilish uchun men butun vujudim bilan kuyib pishyapman. Sayfijon, tag'ajoningni chiqarish uchun hozir bitta video qilamiz. Qanaqa video, gaday? Hozir zamon rivojlangan. Video murojaat qilamiz. Sen manavidaygina qilib o'tirsang, men bulbulchaday chuku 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 qilaman. Hammasi daskanalni yes bo'ladi. Ketdik. Давай tezroq ol. Problemalarni hal qilaylik. Sayfi, tayyor tur. Kamera rek bosildi. Давай. Men biror nima gapiraymi hozir? Sen gadayladay jimgina o'tir, men o'zim bag'rim cheki-cheki qilaman. Tak. Aziz asrimizning aziz ollari, aziz odamlardan so'raydi qadrin, fursat g'animatdir, shoh satrlar ila bezamoq onadir ehson daftarin. 10 ming so'm ham demaymiz. Ana borsin 7,5 ming ham demaymiz. 5 ming so'm ham demaymiz. 3 ming so'mdan toma-toma kul bo'lur deganlaridek kartamizga ehson qilsangiz, biz mana bu Qanaqa karta? Издеваться qilyapsan, ehson yig'yapsanmi odamlardan hozir? Menga qara, tag'angni qamoqdan olib chiqish uchun munoga pul kerak, tushundingmi? Sen tushunyapsanmi? Globalligini qamalmoqchimisan, qamalmoqchimisan? Odamlardan hozir ehson so'rab qanaqa odam bo'lasan? Deb urib, hozir shalqib tashlashsam bo'ladi, lekin unday qilmayman. O'tirda, tag'ajon kerakmi? Tag'ajoning yaxshi ko'rasanmi? Yaxshi ko'raman. Bo'lmasa yolg'ondan buni deb tur, men buyog'ini o'zim chokki bulbulchaday sayrab beraman. Tushundingmi? Faqat tag'a uchun qara. Hurmatli mehridaryo insonlar, bilaman sizni qalbingiz o'ta pok, menikiday g'irtginida emas do'stlar. Sen jim o'tir, a deb tur, hech bo'lmasa. Ha, mehridaryo insonlar, qalbi pok insonlar, ha. Mana bu norasida go'dakkinamizni, ha, Indoneziyaga borib, ha, Indoneziyaga borib davolatishimiz kerak. Prostata adenomalari shamollabdi do'stlar, ha. To'xta, stop kamera. Qanaqa prostata adenoma, издеваться qilyapsanmi hozir? Qishloqda ustimdan hammasi kularkin. Qizni hech kim bermaydi-ku menga. Menga qara, o'zi soxta o'ynayapsan, qilib. Hozir yuragiga sim qo'yilyapti desam, hech kim ishonmaydi. Ha, do'stlarim. Ehsonni mukofoti, ehson. Ha, karta raqamlarini qoldiramiz. Ha, ehson qilib turlaring. Ha. Bahor ketsa ketsin, yoshlik ketmasin. Xazon o'lsa o'lsin, yigit o'lmasin. Tag'ajoning o'lsa o'lsin, Sayfi. Gadayjoning o'lmasin. Ya, to'xta, stop. O'zi oshiryapsan, gaday. Полный mashinalik qilyapsan, haydatib. Tog'amni Qamatib yubording. O'zi senga o'xshagan shunaqa tvar isnod odamlar polni allayapti. Lekin haqiqatan ham pulga muhtoj odamlar qolib ketyapti. Gap yo'q, gap yo'q. Bravo, gaplaringni qara, dadil dadil. Odamlarni ishontirib bilaykansan sen ham. Lekin oxirida chichording. Men nima qilyapman, sen nima deyapsan? O'tir mana yerga. Tog'am uchunmi? Tog'ang uchun. Men o'zimga olmayman hech qanaqa pulni, Sayfijon. Ha, aziz do'stlar, mana siz mehri daryo insonlar tufayli mo'maygina daromad qilyapmiz. Sayfi, men senga aytuvdim-ku, yotib pul topamiz deb. Nasib bo'lsa, bu pullarga Vyetnamgami, Tailandgami ikkovimiz aylanishga boramiz. Обязательно boramiz gadajon. Yo'qjon. Tez ikkovingga molxonaga chiq o'tirib, hozir bir joyga borib kelamiz. Hech nima qilolmaydi. Sayfi qo'lidan hech nima kelmaydi. Qo'li shunaqa gazimizni beradi gaday. Sayfi hech nima qilolmaydi. Menga umuman farqi yo'q. Tog'jon, o'zi sizni просто bir xursand qilmoqchi edik, prank qilmoqchi edik. Tog'jon, Tog'jon, nima qilmoqchisiz? Tog'ajon, qilgan ko'tliklarimizga bu ham kam. Dakansa kayib qiling. Men baribir telpakda yuraman. Chapaqara! Bibi! Fabrikadagi mehmonlar kelibdi. O'lib ketgurlar. Aktyorni qilmang. Aktyorni qilmang. Nima qilish kerak bularni? Kanallarga topshiraman sanlar. Tog'ajon, Qisaytir. Qisaytir. Basharangni buzaman, qisaytir. unchalik vahshiy odam bo'lmaydi. Endi Sanlarni qilgan ishingga vahshiylik ham hamma narsani. Bitta qisaytir. uylanamaydi. Tog'a hech kim qizni bermaydi-ku. Haligi. Soch esayotgan narsa. Kalkallangga o'g'ray, soch esayotgan narsa, uylanasan. Qisaytir. Sayfi aftingga qara, fantamasga ushlab qolibsan. Ular senda bo'ldi-ku hammasi. Tog'ajon, siz ham soqolingizni paketga solib olib kelmabsiz-da, anorchani tagiga ko'maydik. Man sani anorchani tagiga ko'mam. Tushundingmi? Hozir man sani anorchani tagiga. Nima qilyapsiz? Qisaytir. Qisaytir. Tog'ajon, bu jazo kammi? Yo'q, nima qilmoqchi hozir? Qisaytir. Tog'ajon, bizni bu yoqda tabaka grill emas-ku ular. Tabaka grill. Ye, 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 tog'a bunisini oshiryapsiz lekin. Ye, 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 ye. Ye. Ol, ol. Tog'ajon, gazga yoqing. Gaz qo'ymasam, qayerdan olaman? Katta xolamnikiga olaman gazni. Tog'ajon, iltimos unday qilmang, sizga просто prank qiluvdik-ku. Tog'ajon, yoqsangiz yoqing, menga po'xoy. Yes. Mana prank. Mana bunday bo'ladi prank. Butun dunyo ko'radi bizni prankni. Tog'ajon, ikkita begunoh go'dakkina yo'qormoqchimisiz? Alla begunoh bo'lsang, hozir aravam yonmaydi, hech nima yonmaydi. Ko'ramiz hozir begunohlikni. Tog'ajon, iltimos kechiring, hamma narsa aytganingizni qilamiz. Tog'ajon, iltimos. Meni ayol. Tog'ajon, yoqsangiz yoqing, menga po'xoy. Sayfijon, mana 2 oy o'tibdiki, hayot go'zal, yashamoq totli. Anaqa go'zal sani deb yo'q bizani. Sayfijon, запомни, hech qachon yo'qolmaydi. Agar yoqqanda 4 ta statiya bo'yicha ketaydi, tamom. Lekin yo'qorganda ham ergak odam yo'qar nom chiqaydi. Aha, sendan o'zar podyobchik yo'q, bittasan, Sayfi. Zato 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 podyobщик. Sanda гнида emasman. Ha, Tog'ajon, qo'lingizga suv qo'yaymi? Tog'ajon. Tabi. Sayfijon, borib yuvib ham qo'y. Sen o'layotgan payting ham podyobka urib o'lasan. Zato, zato, zato подъёбщик man, nima deysan? San sag'irsan, tog'asani asrab olgan, nima deysan? Haqorat qilma, Sayfi, hozir borku. Bir uraman aytib qo'y, qon chiqasan. Nima ur? Ur, ur, ur qani? Ur, o'zing ketma, tushundingmi? Tvar! Agar yana bir marta meni haqorat qilsang, buni basharangda malla qilib qo'yaman, tushundingmi? Tvar basharangni tupuraydi, odamlar qarayapti. Katinang ham qarayotgani yo'q. Tushundingmi? Sulat, Men vongni barbaga borganman. Kerak desa, Oy, mana buni. Sanlar o'zi gapga tushunmaykaningda gapga. Gapga, gapga tushunmaykaningda sanlar. Yo'q, tog'ajon o'zi haqorat qildi-da, men urmoqchi emasdim. O'lay agar tog'ajon. Voy, tor ketmanni. Tog'ajon, siz bilasiz, men hech qachon hech kimga ana nima qilmayman. Andishan otini qo'rqoq qo'yma. Basharangni buzaman, davay ol ketmanni deyman men senga. Tez tez bu. Obedgacha bo'lsin mana bu yer. Hamma juyalar tortilgan bo'lsin, tushundingmi? Tog'ajon, bodring ekaylikmi, pomidor ekaylikmi? Men o'zim aytaman senga nimadir ekish kerak bo'lsa. Tez tez ishni qil. So'tar. Oho, ha, shestorchka, tag'anga отчет beryapsan men haqimda. Voy, Radanga o'zing anchadan beri javob bergani yo'q. Radani qo'y, tag'angga talqonni o'g'irlab chiqdim, bir-bir otamizmi? Dada, sen hayot umuman o'rgatmaydi. Ha, o'tgan safar tiling tortgan kim bo'ladi? Men bo'laman-ku. Butun qishloqqa pazor qiling, hammaga vaq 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 yarma qilding. Ha, butun qishloq bilan sen tiling tortish uchun qoshiq izladik-ku, lekin qoshiq qayerda? Tog'on mana bu yerda. Menga qara, sen bilan tag'ang butun dunyodan sovut orasizlar odamni. Agar Tog'ajon, Nima aytsan, tushunmayman men sizlarni. U yoqqa o'tsa, digi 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 qilib urishasan. Bu yoqqa o'tsa, digi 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 qilib urishasan. Uyga o'tirib bo'lmaydi. Uyga o'tirib bir televizor ko'rib, bir gazeta o'qib bo'lmaydi sendan dastingni. Bu yoqqa o'tsa chig'illab yeysan bir-biringni, bu yoqqa o'tsa chig'illab yeysan bir-biringni. Hangomada biroz tog'ajon. Isham bo'lsin, hangama ham bo'lsin. Chiq. Chiq. Tog'ajon, buni telefon. Isham bo'lsin, hangama ham bo'lsin. Qurri. Mana nosni kutingga tiqaman men senga. Yana bir marta nos o'g'irlaysan. Ey, sendan tovuq ham qo'rqadi. Aptingga qara. Nima qilyapsan? Tupoymisan? Tog'am ekkidi, soch emas. Menga qara, Mixail Tvardovskiy. Hozir seni ham bitta urib ekib qo'yaman, bitta makka bo'lib chiqasan. Tushundingmi? Aralashma. Nidagon. Tog'am ekiladi, hammaga to'tilab tashlading-ku, to'ter. Ma, buni ek kerak bo'lsa. Sen ham tog'ang ham toza jonimga tegding. Uzr, Sayfijon, uzr. Nima uchun qo'shasan mani? Sen bo'ydan qaysi vid sporti bilan shug'ullanuvding? Volni barba. Volni barba bilanmi? Man grek bilan shug'ullanganman. Bo'yna, nima uchun Barsachini quvding a? Viska Barsa, Viska Kataloniya. Men o'lib qolsam ham hala Madrid deyman. Hala Madrid. Viska Barsa, Viska Kataloniya. Hala Madrid. Viska Barsa, Viska Kataloniya. Hala Madrid. Kamavinga bashara, men senga Barselona deb aytdim. Men o'lib qolsam ham Barselona demayman. Hala Madrid deb qilib ketaman, tushundingmi? Darvoza tagidan yo'qolma degandim man. Harakatdan ekan. Sayfulloni devor tagiga yashinda öyle. Uyga kir, obedga uxla. O'ling qop-qora bo'lib. Ko'tam qildi. Ey, menga qara, Sayfi, ish qilsang ham gapiradi, qilmasang ham gapiradi. Mendan keyin shunday bo'ladi-da, baqirma. Yaxshisi yomon bo'ladi. Ushlasa shunaqa gazimizni beradi. Hech nima qilolmaydi, hech nima qilolmaydi. Сразу seni aytaman. Короче, man мелочиться qilmayman. Shestorkamisan? Да, shestorkaman. Shuncha tayoq yegandan ko'ra shestorka bo'lganim yaxshi edi. Beqil. Masalani nima ish qildi chiqarib Beqa chiq, beqa chiq. Chiq, hozir boshingni yoraman. Chiq. Otmang, otmang, chiqaman. Chiq, boshingni yoraman. Chiq. Chiq, chiq hindu. Chiq. Endi. Endi chiq. Man qilganim yo'q, mana shu boshlar. Chiq mana bu yoqqa. Hozir kutoningni sug'urib olaman men seni. Chiq mana bu yoqqa. Tez tez. Tez tez chiq. Tez tez chiq. Tez tez. Tobba, tobba kuton. Bo'l, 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 bo'l. Bo'l, bo'l, bo'l. Bo'l. Mana, hop. Ishlamani. Ishlama. Qo'yib yuborma. Ishla, qo'yib yuborma. Tush. Tush. Qo'yib yuborma-da, qo'yib yuborma. Qo'yib yuborma. Qo'yib yuborma. Qo'yib yuborma. Tush pastga. Tush pastga. To'g'ri, o'zi hamma narsani boshlagan mana shu bo'ladi. Naslon chiqib o'ling bari. Masalaga nima dedi? Ne qilganim yo'q-ku. Alaykum salom. Qayerdan kelyapsizlar? Maktabdan. Mana bu atlasni kim kiygizdi senlarga? Domillonga borib ayt, o'g'il bacha atlas kiymaydi. Bir kiygancha buni o'ziga ishton qilib kiysin. Tushundingmi? O'g'il bacha atlas kiymaydi. Karra sunnatchilarga o'xshab qolgansan. Boshingga kalapsh kiy undan ko'ra. Hurra! Yaxshi o'qi. Biz sitoroga ushlaymiz-ku. Bir bizga qamadi yetishmayapti rozi. Yo, deyman, 21-asr texnologiya rivojlangan paytda binoblokdanmi, gazoblokdanmi, metallkonstruksiyadanmi uy qursa o'ladimi? Loydan g'isht quydiryapti. Ayal muncha mollisan, agar makkani ekkan paytda chishmaganingda normal bo'ladi. Mana shu ishni qildirmasdi. Yo, Sayfijon, mana loydan g'isht quyib nima kerak? Voy pispanyatka. Bu loy g'isht qish payti uyni issiq saqlaydi, yoz payti yaxtak saqlaydi. Menga qara, aqlli. Bo'lmasa g'ishingni o'zing qo'y, tushundingmi? Qilmaysanmi? Qilmayman. Qilmaysan, ha? Men senga boshqacha tushuntiraymi? Gaday. Hozir men senga ko'rsataman. Tag'ajon buni qarang, gaday nima qilyapti? Shuni jonimga tegding sanla. Did kalonni berish kerakmi sanlar? Ne qilolmayapsanmi? Ijodga qarab tur. Hechmi? Qiz yo'q. Kazyolma. Osonroq. Qanday bo'lyapti? Tog'oyiz telefon qilyaptilar, tog'oyiz. Ha. Ikkita darmayetga g'isht qo'ydirib, sizga bir telefon qilay dedim-da. Bugun kechqurun bor ekanlar. Tog'oyiz bor ekanlar. Nima? Sizni og'ayniz yo'q edi, mehmonlar keladi deysiz. Tog'oyizga mehmon keladimi, mezbon keladimi, farqi yo'q. Tag'ajon loydan bo'lsin. Hozir telefon qilaman o'zim. Darmayetcha keldi. Ha, Loy kerak tag'a. Chichib o'tirasan. Hamma narsani. Yo'q, loy bo'lmasa qanday g'isht qo'yamiz? Tag'a o'zi aytdingiz-ku g'isht qo'yingiz deb. Tez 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 olib kel. Nimani yoqda urishyapsan? Ha, o'zi qilmayman deyapti. Borib ayt, kutoningni sug'urib olaman hozir. Qo'y, qo'y. Qo'y, mana buni joyiga qo'y, men loyni sololmayapman. Aptimga uchyapti loy. Yo, u tog'a o'zi nima kerak shu loyxanda? 21-asrda yashayapmiz. Ota buvang loydan uy qurgan. Ota buvang loydan uy qurgan, harom. Bittaga qisib loyni toshi. Menga aql ko'rsatma. Aql o'rgatma menga, tushundingmi? Ol loyni toshi. Borib ana dabbaga ham ayt. Qisib ko'tingni qistar, loyingni g'isht qo'y. Bugun kuni bilan 200 ta g'isht qo'ymasang, ko'toningni sug'uraman bola. Rongingni o'raysan. Ey maymun, otmasa libidifingni chiqaraman, tushundingmi? Qisib loyni toshi. Qarab tur, men seni hali Abdubasharangni loyhanday qilaman. Men mayli, Abdubasharam mayli, lekin mana bu telpakni loy qilganing kechirolmayman, aytib qo'yay. Gaday aka, gaday aka. Ha, chiqindi qizi. U yerga maktab bola urush qilib yotibdi. Ha, innanay, rahmat senga. Men kimdan alamni olishni bilmay o'tirdim. Men senga neylaga ko'rsataman lekin. Aylantirib sol, aylantirib. Yo'q, tag'a shu 22-asr nima kerak shu loyxanda? Harom. Ota buvang ana shuni loyhandak qilib Kremlni qurgan, tushundingmi? Kim menga aql chicharlik qilma. Tez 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 somonni tasha loyga. Og'zingni yopishtirishga loy kerak. Yo'q, Kremlliklar qaydan loyxandan biladi? Bobong biladi, bobong. Kreml bilmaydi. Kreml hech baloni bilmaydi. Esingizmi? Ana ana gadoy. Bilmasam yuribdi qayergadir. Umuman buni to'q qilish kerak sonlar. Tasha tez. Aytganini qilmaysanlar. Eshaklar. Tag'ajon yuvib qo'yaymi o'zim? Seter, erkakka o'xshab bir mehribonchalik ham jonga tegib ketdi. Erkak qiladi ishni. Sizga xizmat qilay dedim-da, tag'a. Xizmatni erta uylansangiz, qaynotangiz bilan qaynonangizga qilasiz. Kelin Keyin boshingizga chiqib chichadi. Xizmat qilmasangiz. Bu aytgancha qachon uylantirasiz tag'a? Qachongacha yuraveraman? Oldin yarachalaringiz ketsin. O'g'li endi yaqinga sunnat bo'lgan desangiz. Yarachalarni quraylik. Bir erkakka o'xshab sal bir ish topinglar. Bu oila degani shakola uylangandan shatar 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 tug'dirib, to'rtta tug'dirib ish izlayapman deb yurish emas. Oilani boqish kerak. Erkak kishi oilaga qarash kerak. Ha, sen kimni ko'rsang mehribonchalik qilsa, bu turishga oila bo'ladi. Самостоятельно ish qilishni o'rgan. Tushundingmi? Самостоятельно bo'lmasang, erta xotining boshingga chiqib chichadi. Umrasan keyin. Yo'q, o'zingiz aytdingiz yoshlikka odamlarga yaxshilik qil, yaxshilik qaytadi albatta. Harom. Yaxshilik qil deganman. Mehriboncha bo'l demaganman. Ko'ti ochiq bo'l demaganman. Og'zi ochiq bo'l demaganman. Sho'stirib berish kerak. Yaxshilik qildingmi? Ko'tingni qisib yur. Yaxshilikni hamma joyga aytavermas kerak. Cho'stirib deganman. Cho'stirib o'lish kerak. Og'iz ochiq bo'lma. To'ragaday topke. Bilmasam-chi, bachalar aytdi, qaysidir razborga ketdimi nima? Orqada yurishim kerakmi постоянно nima? Ketpiq, razboring chiqaraman man sani. Bor chaqir, tog'am chaqiryapti deb ayt. Jonimga tegding ammang. Ko'kingni kiyaman bacha, ey. Ko'kingni kiyaman bacha. Qatamiz moylarni bola. Ibi, rais ustiga tegib. Assalom rais buva, uzrdanglar. Bu kutanak jiyanlarga tosh otaman deb sizga tegdi, rais. Ergash, shu ishing yaxshimi? Mahallani obro'yini to'kib. O'tgan safar milsabozlik bo'luvdi. Ha bu safar tosh otyapsan. Tinchlikmi? Uzr, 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 rais buva, uzr. Sizdan sizga tosh otib xudodan topmasak bo'ladi. Mana bu inspektorlarni orqasidan chopib hamma joyga dushman bo'ldim men. Uyga kirdi o'zimsan qoningni ichaman. Piri. Rais, bu jiyanlarni uylantirishga rostladi, yana bir kredit chiqarasizda bizga. Sayfullo Sunnat TV kredit chiqaruvdik. Endi bir uylantirishga ham bitta kredit chiqarsak zo'r bo'lar, rais. Qo'llagan so'ra bilamiz. Ha, bilamiz sizni. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ruxsatsanmi? Ha, kel. Oy, kel. Ha. To'xta, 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 ikkovingga. Nima urushmoqchi bo'lyapsan? Ну-ка, построились по ростам, давай, tezsizmi? Senlar ota-onangdan 5000 so'm, 5000 so'm olasanlarda, xohlasang Igratikaga, xohlasang Counterga, xohlasang PlayStationga. Nima senlar uchun qonun qoida yo'qmi, ha? Undan ko'ra uyga borib, choy poyda ichib, bitta-bitta kitob o'qib, uxlab, ertalab yana maktabga borsang bo'lmaymi? Sizlardan ilmli, bilimli balla chiqish kerak. Ana shunday balla qaydan chiqdi desa, bizlar qishloqdan desa faxrlansa bo'lmaymi? Agar yana bir marta sen ollaka chiqdi. Sen boshlayapsan hamma narsani. Quzg'on bilan. Agar yana bir marta urushgan ko'rsam aytib qo'yay. Maktabingga borib sharmandangni tortaman. Tez qurib ber. Kulma bilan. Sumkango, sen ham sumkango. Aytib qo'yay. Agar yana bir marta urushsang, otangga boraman-da. Ko'chalang chiqarib turaman uydan. Quruq bo'yiga. Sen nima qilyapsan bu yerda sarg'ayib? Kazyol. Menga qara gaday, o'zi mana telpak tagi bo'm-bo'sh, miya yo'q. Qaydan keladi buncha gaplar? Menga qara, ustozni aytganini qilgan qilma. Tushundingmi? Qurib berma. Ey, sarg'ayma o'l sariq pishak. Chala bar dasti safedi chala dor mama soibi chala oshiqi zor. Chala bar dasti safedi chala dor mama soibi chala oshiqi zor.